Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Yani kim? Allah'tan özge pak zat yoktur. Allah'tan özge ali ulug zat yoktur. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Allah'ım özünün zatını uluglayman ve özünün zatını paklayman. Allahumma salli ala sayyidina ve habibina Muhammed. Allahumma salli ve sellim ve barik ala nabiyina Muhammed. Assalamu alaikum rahmatullahi ve barakatuh. Yani bir aziz abunachilarim, barchangizga Allohni salomi va salomatligi bo'lsin. Barchangizga Allohni xayr saodati, barakati bo'lsin. Aziz abunachilarim, aziz hamshaharlarim, hamyurtlarim, aziz yurtdoshlarim, musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim, barchangizni Alloh o'z panohida asrasin, barchangizni Alloh o'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Azizlarim, o'tgan galgi videolarimiz qatorida olamlar sarvari, sarvari koinot, Allohning rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz to'g'risidagi qissalar to'plami va hadislar to'plami kitobidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning hayotlari va u zotning to'g'risidagi qissalar dan keltirilgan barcha mavzularga qisqacha to'xtalib o'tayotgan edik. Va ushbu videomiz orqali inshaalloh bugun aqoba bitmi mavzusiga to'xtalamiz qisqacha. Bo'lmasa boshladik. Bismillahir rohmanir rohim. Aqoba bitmi. Milodiy 621-yil Madinaga 300 chaqirim yiroqda joylashgan Yasribdan elchilar kelishdi. Ular yaqin orada paydo bo'lajak payg'ambar haqida yahudiylardan eshitishgan edi. Muhammad bilan uchrashib hayron qolishadi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bilan ko'rishib hamguman bo'lib qolishadi. Muhammad bilan uchrashib hayron qolishadi. Ulardan 12-tasi, ya'ni elchilardan 12-tasi Muhammadga iymon keltiradi. Uzr. Bizga biror odamingizni qo'shib bering deb aytishadi elchilardan biri. Deb iltimos qilishadi ular. Musab ibn Umayr degan kishini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambar ularga, ya'ni kelgan elchilarga qo'shib yuborishadi. Biz barcha aytganlaringizni bajo keltiramiz deydi elchilar. Ular payg'ambarga sizga bo'ysunamiz deb tantanali qasamiyat qilishadi. Milodiy 622-yilda Yasribdan yana 70 kishidan ortiqroq kishi kelib payg'ambarimizga sadoqat bildirib, qasamiyat etishadi, iymon keltirib. Ana shu qasamiyatlar tarixda Aqoba bitmi nomi bilan mashhurdir. Yasribdan ko'pdan-ko'p kishilar kelib, musulmonchilikni qabul qilishadi. Ular orasida Avs va Xazraj qavmlari ham bor edi. Ya'ni Yasribdan Avs va Xazraj qavmlaridan odamlar kelib, ko'pchilik odamlar kelib, payg'ambarimizga iymon keltirib, musulmonchilikni qabul qilishgan ekan. Yasribliklar payg'ambarning Yasribga kelishini so'rab iltijo etishadi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizdan. Muhammad payg'ambarimiz o'z qavmining boshlig'i Abbosga maslahat soladi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz qavmining boshlig'i bo'lgan Abbosga maslahat soladi. U Yasribga borsa, hifz-i himoya etasizlarmi deb so'raydi. Abbos toki tirik ekanmiz, uni himoya etamiz deyishadi. Yasribliklar lekin u qudratli bo'lgach Yasribni tark etmasin deyishadi. Söz bitti deydi Muhammad. Siz meniki, men siznikiman deydi. Demak, Aqoba bitmi? Osha Madina shahriga, ya'ni Makka shahriga yaqin bo'lgan Madina-i Munavvara shahriga yaqin bo'lgan 300 chaqirim yiroqlikdagi yaqin bo'lgan Yasrib mamlakatidan osha ketma-ketlikdagi osha
Avs ve Hazreç kavimlerden kelgen o'sha kişilerini Peygamberimizge iman keltirgen holda yani yakka ve yagona bo'lgan Alloh taolonun rasuli ekanligiga ve ul zotni o'sha insonlarni to'g'ri dinga yani İslam diniga haq dinga chorlayotganliklarga iman keltirgen holda o'sha insonlar kelib turib ko'pchiliklari iman keltirishadi ve bu holatga aqoba bitimi ham deyishgan ekan o'sha paytlari. Azizlarim, aqoba bitimi mavzusiga qisqacha keltirilgan ta'rif ushbu joyda o'z yakuniga yetdi. Inshaalloh keyingi video lavhamizda Oyisha radhiyallohu anhu mavzusiga qisqacha to'xtalamiz. Albatta qissalarimizni davomiyligi holda keyingi qissalarni tinglashlikni xohlasangiz, YouTube'dagi Islom Gulshani TV ushbu kanalimizning kanalimizda joylashgan playlist degan joyiga bossalaringiz, o'sha playlistlar orasidan chiqib keladi, ya'ni Muhammad Sav degan nomli, Muhammad sallallohu alayhi vasallam degan o'sha playlistga kirsangiz, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz to'g'risidagi qissalar ketma-ketlikda tinglashingiz mumkin albatta. Azizlarim, barchangizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Barchangizdan Allohdan o'zi rozi va rizo bo'lsin. Allohning o'zi barchamizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.